o'lim farishtasi shifoxonada og'ir ahvolda behush yotgan bir mo'min yigitning qoshiga keldi. Uning ruhini uyg'otdi. Ey banda, sen umringda zarra gunoh qilmading. Bas, yur senga jannat eshiklari ochiq. Men tomon 4 qadam tashlasang kifoya. Ruh tanadan qo'zg'aldi. U tomirlarga turli tibbiy asboblar ulangan oppoq choyshablarga burkangan o'z tanasiga bir zum termulib qoldi. Keyin indamay farishta tomon bir qadam tashladi. Shunda uning ortidan yig'i ovozi eshitildi. Bu kimning yig'isi? Farishtadan so'radi ruh. Bu sening eng yaqin do'sting. U sening o'limingdan 3 kun shunday yig'laydi. Ruh Allohdan do'stiga uzoq umr so'radi va farishta tomon yana bir qadam tashladi. Shunda uning ortidan avvalgidan kuchliroq boshqa bir yig'i ovozi eshitildi. Bu kimning yig'isi? Farishtadan so'radi ruh. Bu sening ayoling. U o'limingdan 40 kun shunday yig'laydi. Ruh Allohdan ayoliga sabr va saodat tiladi va farishta tomon yana bir qadam tashladi. Shu mahalda unga jannat eshiklari zohir bo'ldi. Ruh jannat go'zalliklaridan lol qolib, bir zum to'xtab qoldi. Shunda uning ortidan boyagilardan 10 chandon dardli yig'i eshitildi. Bu kimning yig'isi? Farishtadan so'radi ruh. Bu sening onang. U o'limingdan umrining so'ngigacha shunday yig'laydi. Ruh bir ortiga qaradi. Bir jannat tomon qaradi. So'ng farishtadan so'radi. Men sen bilan ketishni xohlamasam-chi? U holda senga yana jannatga kirish imkoni berilmasligi mumkin. Ruh ortidan eshitilayotgan yurakni o'rtuvchi g'amli yig'iga bir muddat quloq tutdi va dedi: "Agar ortga qaytmasam, qiyomat kunigacha onamning yig'isi quloqlarim ostida bo'ladi. Har qanday qilib onamni bu holida tashlab ketaman. Men ketmayman." Ruh ortiga 3 qadam tashladi. Farishta g'oyim bo'ldi. Ruh tanaga qaytib kirdi. Yurak ura boshladi. Qo'lida elektroshok moslamasini ushlab turgan oq xalatli doktor hayajonlanib baqirdi shu payt. Yigit ko'zlarini ochdi va hayotga qaytdi. Sahifa ijodkorlari: Bekzod G'ofurov, Ziyoviddin Hakimov.